To'ying kuni kelmadim, sal o'tib keldim. Gapirgim kelmayapti so'z berishdan. Taqdiring ayon bo'lsa, nega men sevdim? Shu to'yxona ayirgan bizlarni baxtdan. Bu tomonda mehmonlar, qarsaklar cholib, yoningda yoring ham baxtdan quvonib. Men sodda bu to'ydan bexabar qolib, kech bo'lsa-da shu to'yxonani ko'rgani keldim. Tasavvur qilyapman, sen go'zal eding, dastingga har bir odam duolar qilgan, hammani quvontirib va